Bak joy ko'rsatamiz. Hozir men bak joy bilmasdan ko'ryapman video davomida, shuning uchun kechirasizlar. Bu bak joy bo'ladi. Bekmi cho'qada. Yana keyingi bak joy bo'lsa, yana ikkita qoldi. Leon Dublaj Uz. YouTube'dan ham SMS keladi. Men lekin men buni bilmagan edim. Buyurtmasida bitta videoda 100 ga rasm chiqib olish kerak. Qiyiq. Pip pip pip. Xo'sh, mana ikkinchi bak joy bo'ladi bu. Bu yoqqa ham mana shu ko'rsatib. Mana shu yerda o'rtoqlar bilan bekinmachi o'ynasanglar, mana shu yerga yasam olsanglar bo'ladi. Endi bu yerdan ketib boshqa endi. Oxirgisi oxirgisi deyman. To'rtinchisi ham bor aytmoqchi. To'rtinchisi. Esimdan chiqib ketibdi uzra. Qiyiq sakrab bunday tushsak. Mana bunday oxiri. Hop. Hoppa, mana bunday qilib mana shu yerga bak joyga kirib olsanglar bo'ladi. Bunday qilib. Keyingisi aeroportda do'stlar. Hech kim topa olmaydi aeroportda sizlarni. Qayoq? Do'stlar, mana ketyapmiz. Maytdagi ko'k joyga birinchi va ikkinchisiga mana qilib yasab olsanglar bo'ladi, qaranglar. Hozir men ikkinchisiga, sizlar yoki birinchiga, hech narsalar menga farqi yo'q. Misol bunaqa qimirlamaydimi, yo'q qimirlaydimi bilmayman a. Xo'p. Yaqinda biz drift show qilamiz. Yo'q, kartej qilaman men, chunki 10 ta bo'lyapman. Mana shu yerga bekinsanglar bo'ladi. Hozir mashinani tuzatib bitta ko'z oldinglarda rasmimon bo'laman. Nimaga rasm deyishingiz mumkin, chunki previewga, premiumga, xullas adashib ketdim. Bo'ldi. Hozir tuzatib olay. Xo'p. Bunday qo'yay. Xo'p. Mana shunaqada bu. Biz shaq. Hammaga xayr.